Assalomu alaykum hamkasblar. Bu videoda qush vazirlik kuchlanish relesini ko'rib chiqamiz. Nima uchun qo'yiladi, qanday ulanadi va qanday turlari bor? Qush vazirlik kuchlanish relesi nima uchun kerak? Buni o'ylab qarasak, qush fazada qanaqangi avariyali holatlar bo'lishi mumkin. Birinchisi faza uzilishi. Qaysidir fazamiz uziladi, elektromotorimiz ishlayotgan bo'lsa, ikkita faza keladi-da, bitta faza uzilgan elektromotor ishdan chiqadi. Kuyadi. Keyin kuchlanishimiz normadan ko'tarilishi mumkin, kuchlanishimiz normadan tushishi mumkin. Bu holat ham salbiy ta'sir qiladi elektroqurilmalarga. Xo'sh, undan keyin faza joy almashib kelishi mumkinligi, ya'ni kimdir remont qildi yoki boshqa narsa bo'ldi, faza joy almashdi, ventilyator ulangan yoki suv nasosimi boshqa narsami, motor masalan turibdi, o'sha chappa aylanishni boshlaydi. Mana shundan himoya qilmagan bo'lsak o'zimizni. Undan tashqari perikoz faza deydi, ya'ni kuchlanish to'g'ri taqsimlanmagan bo'lsa, ya'ni tokimiz qaysidir fazamizda kuchlanish baland, qaysidirda past, bu ham salbiy ta'sir qiladi, elektromotorning kuyishiga olib keladi. Uch fazada kuchlanish relesi qo'yganda uch xil turini qo'ysak bo'ladi. Birinchisi, man holatimdagidek to'g'ridan to'g'ri ulanadigan bilamiz modulnilar 125 ampergacha bo'ladi. Sotuvda asosan 60 amper uchratishimiz mumkin. Mana shunda bizning tokimiz katta bo'lsa, mana bu yerda rasmda bo'ladi. Ana shundan olsak bo'ladi. Bu 5 amperli kontakti asosan bu orqali kontaktorni boshqaramiz. Sababi modullar 125 ampergacha bizning nagruzkamiz 400 mi, 630 mi farqi yo'q. Katta kontaktor olamiz. Relay napirjenni liniyani ko'rib o'tiradi. Napirjenida biron gap bo'lsa, kontaktorni o'chirib yoqaveradi. Undan tashqari, uchta bir fazali kuchlanish relesi ham qo'ysak bo'ladi. Bu uch fazali bilan uchta bir fazali farqini Telegram kanalda tashlagan edim. Mana bu yerdan rasm bo'ladi. Kanalimizga kirib yuklab olishlaringiz mumkin yoki ko'rishlaringiz mumkin farqini. Bunga to'xtalib o'tirmayman. Mandagi o'z kuchlanish relesi Xitoyda ishlab chiqarilgan. Xitoyda ishlab chiqarilgan elektroqurilmalarni bilamiz. Nastroykasi juda ham ko'p bo'ladi sozlamalari. Mana bu yerda ham hammasiga to'xtalib o'tirmaymizda, nastroyka qilish algoritmini tushuntiraman. O'shandan tushunib olsak bo'ladi. Xo'sh, bu yerda ham hammasi kerakli emas. Kimgadir balkim kerakdir qo'yilgan. Man nazarimda keraksiz nastroykalar ko'p bera. Video boshida aytib o'tdim, qanaqangi avariyali holatlar bo'lishini uch fazada. Xo'sh, bu yerda ham mana shularni nastroyka qilib bilamiz. Endi bu yerda qo'shimcha keraksiz nastroykalar ham ko'p. Endi menga kerak emas, xo'sh. Eng baland kuchlanishni nastroyka qilib bilamiz. 270 qo'yilgan ekan zavoddan. Agar bizni qoniqtirmasa, o'zgartiramiz. Birinchisi bu svet o'chib yongandan keyin necha sekund kutishi. Zavodskoy 10 sekund ekan. Undan keyin eng past kuchlanishni nastroyka qilib bilamiz. 210 dan 140 voltgacha nastroyka qilib bilar ekanmiz. Zavodskoy nastroykasi 170 qo'yilgan. Xo'sh, kuchlanish xatoligi masalan xato ko'rsatayotgan bo'lsa, sizda aniq ko'rsatilgan voltmetr bo'lsa, o'sha bilan to'g'rilasak bo'ladi. Keyin perikoz faza. Xo'sh, faza bilan faza orasidagi kuchlanish necha voltga farq qilsa, o'chirishi. Bu yerda 20 volt bilan 99 voltgacha qo'yib bilar ekanmiz. Zavodskoy 20 volt qo'yilgan. Xo'sh, keyin yonishi, ish qilib keraksiz nimalari ko'p. Tak. Keyin ana bunisi faza joyi almashib kelsa on off qo'yilgan. Agar sizga faza joyini almashi muhim bo'lmasa, bu narsani o'chirib qo'ysak bo'ladi. Bu yerdan tokini nastroyka qilamiz. Mandagi 63 amper, xohlasam 63 ga qo'yaman, xohlasam pastroq qilib qo'yaman. Markasiga bog'liq, masalan 60 bilan 80 markaligi bor ekan, nastroykasi ham o'shanday bo'ladi. Ko'rganingizdek, nastroyka qilishni qiyin joyi yo'q. Agar kimgadir qiziq bo'lsa, masalan, instruksiyasini kanalga tashlayman. Undan tashqari hammamizda perovchik bor, telefondan ko'rib nastroyka qilsak bo'ladi. Bu yerda endi vaqtni ko'p ketmasligi uchun hammasini tushuntirib o'tirmadim. O'sha endi hozir aytib o'tgan nosozliklarimni bitta-bitta ko'rib chiqamiz. Manda hozir bir fazali avtotransformatorlar. Shu uchun faza bilan 0 latrdan kelibdi bitta fazamiz. Ikkita faza to'g'ridan to'g'ri nimadan kelibdi? Avtomatdan. Xo'sh, birinchi faza uzilishi dedim. Latrni kim uzamiz qay? O'zi kuchlanish relesini ishlatish uchun bitta faza kelsa bo'ldi. Latrni qaytib yoqaman.
Bunu sekundini 5 sekund qilib qo'ygan edim. Qolgan fazani o'chiramiz. Bundan xuddi shu narsa. Ana endi kuchlanishni, ko'tarilish pasayishini ko'ramiz. Kuchlanish pasaydi, o'chdi. Qaytib normalga keltiramiz. Bunu sekundini pas qilmoqman. Ana endi kuchlanishni balan qilamiz. Kuchlanishni normalga keltiramiz. Tab 220 ga. Ko'rishingiz mumkin. Mana bu yerda indikatorlarni yonidan beri relays ajralgan bo'lsa ko'rsatadi. Bunisi balan kuchlanish, kuchlanishni balan bo'lsa ko'rsatadi. Bunisi kuchlanish past bo'lsa ko'rsatadi. Bunisi esa tokimiz balan bo'lsa. Bu strelkalarni nastroyka qilish uchun bu knopkani bossak, yoqib o'chirsak ham bo'ladi. Hozir ko'rsataman buni ham. Yondi. Ana endi bizga kerak bo'lsa, knopkasini o'chirib qo'ysak ham bo'ladi. Bundan tashqari bunda 0 uzilib qolishdan ham himoya port deyishadi. 0 uzdim. O'chdi. Uladim, ishladi. Xo'sh, ushlanishni yoqdim. Hozir esimdan chiqmasdan, hozir endi faza joyi almashib kelsa-chi, nima bo'ladi? Hozir buni ham ko'ramiz. Ana bu ikkita faza kabelga e'tibor beramiz. Maus svetni o'chirib, almashtiraman joyini. Xo'sh, faza joyi almashdi, yonmayapti. Hammasi yondi. Fazalarni almashgan deyapti. Agar sizga shu funksiyasi kerak bo'lmasa, o'chirib qo'yamiz yoki mana shunaqa holat bo'lganda joyini almashtirishga to'g'ri keladi. Endi bu funksiya sizga qanchalik kerakligiga bog'liq qo'yish. Faza joy almashib kelsa 13-chi ekan. U 13. U 13ni qidiramiz. Tak. 13 emi? Xo'sh, buni off qilib qo'yamiz, set bo'ldi. Xo'sh, ana endi hozir kuchlanish relesi yonadi. Fazalar joy almashtirmasini o'chirib qo'ydik. Xo'sh, qisqacha qilib aytmoqchi bo'lganlarim shular edi. Ishlashida ham, ulash sxemasida ham hech qanaqa qiyin joyi yo'q. Savol qo'ygan bo'lsa kommentariyaga yozinglar. Undan tashqari Telegramda kanal va guruhimiz bor. Kirib savollaringizni berishlaringiz mumkin va kerakli sxemalarni ham yuklab olishlaringiz mumkin. Bizdan uzoqlashmang. Hamma qiziqarli kontent ularimiz oldinda bo'ladi.